mana yana bir dehqonchiligimizdan sakkiz sotili тепlицаmizda shpinat tayyor bo'lib qoldi kecha klient kelib uch to'rt kunligi bor ekan uch to'rt kundan keyin kelib olamiz deb ketishdi narxi yigirma besh mingdan dedi endi ertaga ikki uch kundan keyingi holatini narxini bilmadim u bu shpinatimizi sorti space degan yani sortdan agar o'tgan videolarimizni ko'rmaganlar bo'lsa